Davom etamiz. Bugungi kunda ekologik muvozanatni saqlash eng dolzarb masaladir. Shu bois har bir tashkilot faoliyatida bu yo'nalishga alohida ahamiyat qaratilmoqda. Jumladan, issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tizimidagi korxonalarda havoga chiqayotgan zararli moddalarni kamaytirish borasida tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Hozirgi reportajimiz shu haqda. Mamlakatimizda ekologik muvozanatni yaxshilash borasida amalga oshirilayotgan ishlarga o'z hissasini qo'shish qolaversa, korxonalardagi ishlab chiqarish jarayonlarida atmosferaga chiqayotgan zararli moddalarni kamaytirish maqsadida issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tizimida qator loyihalar ishga tushirilmoqda. Jumladan, Toshkent issiqlik elektr markazida 64 megavat bo'lgan yangi ikkita gaz turbina qurilmalari ishga tushirilgan. Natijada atrof muhitga chiqarilayotgan ifloslantiruvchi moddalar yiliga 200 tonnaga kamayishiga erishildi. Ushbu markazda mazut yoqilg'isidan butunlay voz kechilgan bo'lib, yoqilg'i sifatida 100% tabiiy gazdan foydalanilmoqda. Ishlab chiqarish jarayonlarida atrof muhitga chiqarilayotgan tashlanmalar, ya'ni oltin gugurt serasi, azot dioksidi, bu tashlanmalarni monitoring qilishi har bir chiqarayotgan tutun quvurlariga o'rnatilgan. Buni to'liq 24 soatlik tizimda monitoring qilib boriladi va atrof muhitga chiqayotgan tashlanmalarni ekopostlarimizga o'rnatilgan hudud maydonlarida va bu orqali biz tabiatga hech qanday zarar yetkazmasligimizni ko'rsatishimiz mumkin. Bundan tashqari markazimizga foydalanilayotgan texnik suvlar ham hattoki chiqib ketayotganda tozalanib, yana qaytadan daryoga tashlanish tizimi yo'lga qo'yilgan. Markazimiz elektr hamda issiqlik energiyasini ishlab chiqarishda to'liq tabiiy gazga moslashtirilgan, mazut yoki boshqa turdagi yoqilg'ilardan foydalanilmaydi. Shuningdek, tizimdagi eng yirik stansiyalardan biri Toshkent issiqlik elektr stansiyasida tutun gazlarini tarkibini tozalash uchun filtr qurilmasi ishga tushirildi. Chang gaz tozalash bo'yicha qurilma quvvati soatiga 1,5 million metr kub, samaradorligi esa 99,5% ni tashkil etadi. Natijada zarrachalar konsentratsiyasini 100 megavat metr kubdan 6 megavat metr kubgacha kamaytirishga erishildi. Ushbu qilinayotgan ishlar havo tozalanishi bo'yicha yaxshi samara berishi kutilmoqda.